Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Bugungi videomiz ayollar jinsiy a'zosi qichishishi va achishishi sabablari haqida suhbatlashamiz. Ayol jinsiy a'zolarining shirlik qavati murakkab ekosistema bo'lib, unda ma'lum bir nisbatda ko'plab turli xil mikroorganizmlar mavjud. Va ularning miqdori va tarkibi ayolning yoshi va fiziologik holatiga qarab o'zgarib turadi. Hayotning ma'lum bir davri uchun xarakterli bo'lgan mikroorganizmlar normal nisbatda saqlanib turar ekan, ayol intim zonalarda diskomfort sezilmaydi. Bu muvozanat buzilgandan so'ng ayol jinsiy a'zosi qichishishi, diskomforti, qizarishi, quruqligi, achishishi va hokazo shikoyatlar paydo bo'la boshlaydi. Jinsiy a'zoning qichishishi diskomfort tug'diradi, normal jinsiy hayotga to'sqinlik qiladi, odatiy hayot tarzini buzadi. Bundan tashqari qichishish va achishishni keltirib chiqargan patologiyada ham xavf yotadi. Shuning uchun bu muammoni e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi. Uni baribir hal qilish kerak va imkon qadar tezroq boshlash yaxshiroqdir. Achishish va qichishish buzilishlarining yagona alomati, shuningdek boshqa alomatlar bilan birgalikda kuzatilishi mumkin. Ya'ni, jinsiy yo'llardan turli xil tabiatli ajralmalar kelishi, katta jinsiy lablar terisida va yoki shirlik qavatida toshma toshishi, yoqimsiz tabiiy bo'lmagan hid bo'lishi, qinning quruqlashishi, yopishqoq, qon ajralmalar kelishi, oraliqda yoki qorin pastidagi og'riqlar bo'lishi, qin ichida yot jism mavjudlik hissi paydo bo'la boshlaydi. Achishish va qichishishning intensivligi yengil shakldan tortib chidab bo'lmas o'ta yomon diskomfortgacha bo'lishi mumkin. Alomatlar doimiy bo'lishi ham mumkin. Davriy ravishda kuzatilishi va hayz yoki ovulyatsiya davri bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Har qanday holda shifokorning maslahati talab qilinadi. Qin disbakteriozi qinda achishish va qichishishga olib keladigan eng keng tarqalgan sabablardan biri mahalliy immunitetning pasayishi. Turtki bo'ladigan omillar ta'siri ostida qinda disbalans paydo bo'ladi. Va kandida zamburug'lari, ichak tayoqchasi va gardinerella kabi mikroorganizmlar faol ravishda ko'payishni boshlaydi. Disbakteriozda nafaqat qichishish va achishish bezovta qiladi, balki qindan ko'p miqdorda ajralmalar ajralishi, yoqimsiz hid ham qayd qilinadi. Alomatlarni bartaraf etish uchun mikroorganizmlarning disbalansiga nima sabab bo'lganini aniqlash, ushbu omilni bartaraf etish va bu vaziyat kelajakda o'zini qayta namoyon qilmasligi uchun ehtiyot choralarini ko'rish kerak. Bunday holatda shifokor davolash uchun mikroballarga va zamburug'larga qarshi preparatlar bilan bir qatorda qin norma florasini qayta tiklaydigan vositalarni ham tayinlaydi. Ayollar osti qichishish va achishish sabablari orasida ikkinchi o'rinda jinsiy yo'l bilan yuqadigan infeksiyalar turadi. Ularga xlamadioz, gonoreya, gerpes infeksiyasi kiradi. Bu infeksiyalar vulvaning qichishi, achishish, yallig'lanishni keltirib chiqarishi mumkin. Samarali davolash kasallikning sababchisi va shaxsiy ko'rsatmalar hisobga olingan holda belgilanishi kerak. Bunday hollarda ko'pincha antibiotiklar bilan davolash talab etiladi. Allergik reaksiyalar ham jinsiy lablar sohasida qichishish va achishishning sababchisi bo'lishi mumkin. Reaksiyani turli allergenlar bilan aloqa qilish keltirib chiqarishi mumkin. Ko'pincha jinsiy a'zo allergiyasi sababli gigiyena vositalari, intim gellar, yog'lar, sintetik ich kiyim, ich kiyimda qolgan kir yuvish kukunining qoldiqlari va hatto jinsiy sherikining spermasi bo'ladi. Agar shifokor alomatlarining allergik tabiatini tasdiqlagan bo'lsa, antigistaminlar va sedativ preparatlar buyuriladi. Jinsiy lablar qichishishi va achishishi torksa degan ichki kiyim, stringlar kiyish, doimiy ravishda kundalik prokladkalardan ishlatish tufayli chaqirilgan bo'lishi ham mumkin. Chunki buning natijasida patogen organizmlarning rivojlanishi uchun qulay muhit yaratiladi. Shu sababli qichishish va diskomfortning kuchayishi olib kelishi ham mumkin. Garchi bu alomatlar boshida boshqa omillar tufayli yuzaga kelgan bo'lsa ham. Ginekologiyaga aloqador bo'lmagan bir qator kasalliklar ham ayol jinsiy a'zosi salomatligi va komfortiga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, vulva sohasida qichishish va achishish, qandli diabet, qon kasalliklari, teri sariqligi bilan kechadigan gepatit, buyrak faoliyatining buzilishi va boshqa patologiyalardan aziyat chekayotgan ayollarda ham kuzatilishi mumkin. Bunday holda vulva qichishish, achishish va boshqa alomatlarni davolash ularga sabab bo'lgan asosiy patologiyani bartaraf etishga, shuningdek, normal vaginal ekosistemani saqlab qolishga qaratiladi. Intim joylarning noto'g'ri gigiyenasi ham noqulaylik qichishish va achishish paydo bo'lishiga olib keladi. Terining qizarishi, toshma toshish kuzatish ham mumkin.
Normal vaginal florani saqlab qolishda intim gigiyena uchun to'g'ri tanlangan vositalar yordam beradi. Yodingizda bo'lsin. Supermarketda birinchi to'g'ri kelgan flakonni sotib olish to'g'ri emas. Yuvinish uchun gel, fiziologik holatingiz va yoshingizga mos kelishi kerak. U tabiiy moddalarni o'z ichiga olishi, gipoallergen bo'lishi, kimyoviy qo'shimchalar va bo'yoqlar saqlamasligi kerakligini unutmang. Vulaning diskomforti, quruqligi, qichishishi va achishishi sabab ayol va qizlarda jinsiy yetilish homiladorlik, hayz menopauza, stresslar natijasida va organizmdagi boshqa buzilishlarda gormonal fonning o'zgarishi tufayli yuzaga keladi. Bunday holatda shifokor gormonal fonni normallashtirish uchun preparatlar buyuradi. Qo'shimcha namlantirgich sifatida maxsus yog'lar va gellar tavsiya etiladi. Ko'pincha qichishish, siydik tanozil tizimining yallig'lanishlarida sistit, servitsit, endometrit, adenokistit, metrit kabi kasalliklar uchraydi. Davolash uchun kompleks tekshiruv o'tkazish, infeksiyani aniqlash va tegishli preparatlarni tanlash zarur. Ayollar jinsiy a'zosining qichishishi va achishish sababli, shuningdek, psixologik omillarga ham bog'liq bo'lishi mumkin. Stress holati, jinsiy aloqadan oldin qo'rquv yoki o'tkazilishi kerak bo'lgan operatsiya tufayli tashvishlanish va hokazo. Bunday holatda alomatlarni bartaraf etish biroz mushkul sanaladi. Psixoterapiya qo'llaniladi. Sedativ preparatlar belgilanadi. Intim joylarda achishish va qichishish hissi paydo bo'lsa nima qilish kerak degan savol har bir ayolda uchrab turadi. Tabiiyki, ginekologga tashrif buyurish, alomatlarning sababini aniqlash va patologiyani yanada samarali davolash uchun tekshiruvlardan o'tish kerak. Ginekologga murojaat qilmaguningizga qadar jinsiy aloqada bo'lishni davom ettirsangiz, albatta prezervativlardan foydalaning. Yodingizda bo'lsin. Alomatlarni jinsiy lablar qichishish va achishish bo'lgan ko'plab kasalliklar yuqumli sanaladi va jinsiy yo'l bilan sherigingizga uzatilishi ham mumkin. Agar siz qichishishdan bir necha kun oldin yangi intim gigiyena uchun vosita, lubrikant, yangi turdagi prokladkalardan foydalanishni boshlagan bo'lsangiz va bu allergik reaksiyaga olib kelgan bo'lsa, sabablariga aniqlik kiritilgunga qadar gumon qilinayotgan allergen bilan aloqani bekor qiling. Intim joylarning gigiyenasiga alohida e'tibor bering. Tabiiy matodan tayyorlangan ich kiyimlar kiying. Kundalik prokladkalardan faqat kerak bo'lgandagina foydalaning. Agar ko'p ajralmalar mavjud bo'lsa, shuningdek, ularni har 3-4 soatda almashtiring. Hayz davrida vaqtincha muddatga tampon o'rniga prokladkalardan foydalaning. Stiringlar har qanday noqulay ich kiyim yoki tor va noqulay shim kiymang. Ular qichishishning kuchayishiga sabab bo'ladi, xolos. Kuniga 2-3 marta tashqi jinsiy a'zolarning tualetini amalga oshiring. Bu maqsadida siz moychechak namlamasidan foydalanishingiz mumkin. Sovun ishlatmang. Bu choralar jinsiy a'zo qichishishini davolash usuli sanalmaydi. Ular faqat yuqumsiz alomatlarni biroz yengillashtirish va mavjud holatni og'irlashtirib yubormaslikka yordam beradi. Har qanday holatda ham ginekologga tashrifni kechga qoldirmaslik kerak. Bo'lmasa, keyinchalik buni davolash ancha murakkabroq, uzoqroq va qimmatroq bo'lishi mumkin. Siz esa noxush alomatlardan ko'proq aziyat chekkaningiz qoladi. Videomiz yoqgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yishingizni va bizga obuna bo'lishingizni so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.